ولنقرأ ولنلتقي ولنقرأ ولنرتقي وفي الجنة نلتقي ننتظر الحفل العظيم وعدو مولانا الكريم والقرآن ربي وقلبي يصحبني دوما في دربي في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي والقرآن ربي وقلبي يصحبني دوما في دربي في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز يرتاشلر مهمانلر ومن شو تدبرني sababchilari bo'lgan jajji bolajonlar. Sizlarni albatta bu yerda ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz va albatta har bir majlis, har bir anjuman Allohning kalomi bilan boshlanadi. Bizning bugungi kungi majlisimiz ham bundan mustasno emas. Albatta hozir chiroyli bir Qur'on tilovat uchun 7 yoshdagi jajji ukamizni chaqiramiz. Xo'jayev Zubayrni shu yerga chaqirsak-da Xo'jayev Zubayr chiroyli bir Qur'on tilovatlari bilan bugun kechamizni ochib bersin. Zubayr, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani bizga chiroyli bir Qur'on tilovat qilib bering. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم رحمت كتب سيزك بول جايز جبر ورسة دمك دوستر اوقش و ارگانش تيك شرفلي و لذتلي نرسه يو ilk اوقع امر بلن باشلنگن قرآن بلگوچلاره و بلمایدگنلارنه بر ایمسلیکلارنه تاکیدلاش بلن برگلیکته ilm egalarini darajalarini yuksalishlarini xabarini berishadi. Endi bugungi shu tadbirimizni ochib berish uchun Hadiya fondining rahbari, direktori Qosimov Oybek akamizga so'zini bersak. Oybek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli ota-onalar, hurmatli bolajonlar, hurmatli mana bu jannat bolalari deb nomlangan loyihamizning qatnashuvchilari mana biz alhamdulillah 2 yil davomida mana shu loyihamizni juda bir chiroyli tarzda olib boryapmiz. Mana bu loyihamiz karantin paytida boshlangan. Avvalambor mana bu bolajonlarga bir poradan Qur'on yodlatdik, ya'ni 30-chi porani. Undan keyin mening duo kitobchamdan yodlatdik 60-ta duoni. 60-ta duo yodlangandan keyin hammalaringiz xabaringiz bor. Bolajonlar uchun o'zgenda katta bir tadbir qilib berdik. Undan keyin o'tgan yili mana avgust oyida boshladik. Bolajonlar uchun 40 hadis. Bolajonlar uchun 40 hadisni mana inshaalloh tugatganimizga 1-2 hafta bo'lib qoldi. Sizlarga 28 mayda tadbir qilib beramiz degan edik. Ba'zi bir sabablarga ko'ra, ba'zi bir ota-onalarning iltimoslariga binoan shu kunga nasib qildi. Mana alhamdulillah hammalaringiz bilan mana diydor ko'rishib turibmiz. Inshaalloh mana shu loyihamiz davom etadi degan umiddamiz. Davom etadi ham Xudo xolasa. Mana bundan keyin fiqhdan inshaalloh bu loyihamiz davom etadi. Undan keyin siyratdan, Xudo xolasa mana bu yana Qur'ondan va 30 porani tugatishlikka harakat qilamiz bolajonlar. Bu bolajonlar domlaga yana bir yangilik qilib aytmoqchimiz. Bu bolajonlar turli har yerdan kelgan, O'shdan, mana Aravondan, Noqatdan, Qorasuvdan, O'zgendan, mana hatto Jalolobod oblastidan kelgan qatnashuvchilar bor. Taxminan boshlanishida 400-500 ta bolajonlar qatnashardi, ayni paytda mana 300 ta bolajonlar aktiv qatnashib kelyapti. Inshaalloh bu loyihamiz yana davom etadi degan umiddamiz. Bugun shu bolajonlarni xursand bo'ladigan kuni. Bu jannat bolalarini xursand bo'ladigan kuni. Bugun sizlarni bayramingizlar bolajonlar inshaalloh. Mana sizlarni sovg'a salomlar bilan hozir sizlarni xursand qilamiz. Undan keyin mana Akbura ma'muriyati sizlar uchun katta-katta sovg'alarni tayyorlab qo'ygan. Xudo xolasa sabr qilib turadigan bo'lsanglar,
hammasini inshaalloh tartib bilan sizlarga beramiz. Xush kelibsizlar. Rahmat yetadigan. Endi esa mana shu joyga tashrif buyurgan mehmonlarimiz bor, ijozatingiz bilan mana shu loyihani umumiy mana shu Jannat bolalar loyihasini boshida turgan insonlardan biri O'sh shahar qozisi, qozi nomlamiz Ubaydulloh hojiga so'z bersak. Assalomu alaykum domla. Rahmat. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Hurmatli qadrman qalayiq xalq. Bugünkü gündəki eneler, sizler, kelinler, sizler, boy tartıp ösüp kelatkan sizler, moreki bağırıp bağırınızlar ibret algıla, bul avaldı, bul okuğunu, bul uyuşturuğunu uyuşturuş için bir adam ne kılış gerek? Cüraat kılış gerek, hareket kılış gerek, mehnet kılış gerek. Oşon üçün men birinciden Kırgızstan Müslümanlar Dini Başkarması Hazreti Müfti Zamırkar Natınan Cana Oş Şaharındağı Jalpı Müslümanlardın atınan Urmattı Müslüman bir tuğandar bugünkü tantana bugünkü baldardın günü baldardın hadis aytıp Kur'an okuğan günü her biri özge mübarek bolsun. Ekinciden Muhammed Aybek biz sizmenen ötü göp işçaralarda uyuşturduk. Birinciden Allah salamasınızda şifa versin. Usul cerde kitap çıkarıp kitapten baldar duanı 40 hadisti cattap Kur'an'dardı cattap atası menen apası kılalbağan işte baldardı kızıktırıp usunday İslam'dın arıgın aşı otaspı Allah'ım sizge ayağınızga atanızga bala çakanızga olsa cennet balaları menen cennetli firdausta çok ucur istallah nasip kılsın. İkinci Manasal Hadiye Fontundağı futbol kanı giyip durgan ak cüzdü er azamatlarga olsanın Katarında usul cişandı şandı oğulup alparatkan bol bizden zalkar insanımızga tamadaga Allah razı olsun. İkinciden Mınavı baldardın, kızlardın, aktı öte tar, urmattı eneler. Meni bir söz bulup koyuğuna, medresine ayaldar kızlarını alıp gelet. Onga çıkkanda, aceke okutuş gerek de, kız balanı on yaştan okutam deyiz ko, geçiyip kalasınlar, geçiyip kalasınlar. Yaşında kalanıp kalasınlar. Kız balanı tört yaşta karmaya kızlarda karmaş kıyım olup kalat. Hurmatlı cemaat. Bugün oğul baldarga karaganda kız baldardı terbiyelaş kıyım olup çatat. Oşan için ben bağır kızlardan sorunam. Münasıl baldarımızga kızlarımızga savak bergen ağaylarga, ecekelerge, usul işçara sponsorluk, demörçülük kılgandarga oşanın Katarında parktın yetekçiligine Allah razı olsun. Mına yeniler büt bağırdınar tebessüm külkümenen, kursançılık menen, usul baldardın bağırdığın, toğız ay kardınar da götürgönsünür. Birok, törögönnen kiyin, balanı kantıp terbiyeleyt, morekinde aval bol bolsa, balanı terbiyeleş kıyım olup kalat. Oşun bular, memleketin geleceği, inşallah, Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf day, Alaudun Mansur day, Çubak Ağacı day, alımlar, usul yerden alimalar çıkart degen tilekti men hep ketem o sonu menen birgelikte işimizge ilgilik tüm başınıza raman bolsun usul baldarga terbiye ustazlarga ustazalarga Allah razı olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Rahmet. Şimdi mana shunday chiroyli tadbirlarni boshida turib, mana shu tadbirlarni uyushtirishimizda shu birgalashib turganingiz uchun sizga Hadiya fondi nomidan shu rahmatnomamiz bor. Mana Oybekga shu tashakkurnomani sizga yetkazib beramiz.
Endi esa navbatdagi mehmonlarimizdan birini mikrofon qarshisiga chaqirsak, Amur Temur shaharchasida bosh imom xatibi Doniyorbek qori tashrif buyurgan. Doniyorbek qoriga ham ikki og'iz so'z bersak, Doniyorbek qori ham mana shu yosh ilmi toliblarga o'z so'zlarini so'zlasa. Assalomu alaykum domla. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. As-salatu was-salamu ala rasulillah. Thumma amma ba'd. Hammalarga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taologa behisob hamd sanolar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Hurmatli Hadiya fondining mutasaddilari, hurmatli bolajonlar, ota-onalar, bugungi bayramlar bilan shaxsan o'zim nomimdan qolaversa, Amur Temur shaharchasining barcha imomlari nomidan muborakbod etamiz. Alloh subhanahu va taolo bu boshlayotgan va boshlab davomiy bo'layotgan ishlaringizni Alloh subhanahu va taolo yana ham rivojini bersin. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda a'udzu billahi minash shaytonir rojim inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam va yubashshirul mu'minina allazina ya'maluna solihati anna lahum ajran kabira de marhamat qilgan. Albatta bu Qur'on insonlarni hidoyatga boshlaydi va mu'min bandalariga jannatni bashoratini beringlar deb Alloh subhanahu va taolo Isro surasida marhamat qiladi. Shu oyatga muvofiq mana yosh yigitlarni, yosh qizlarimizni islomda, iymonda tarbiya bo'lishligiga sizlar o'zingizlarni hissiyalarni qo'shyapsizlar ekan, Alloh subhanahu va taolo sizlarga jannati bilan siylagan bo'lsin. Ko'p gaplarni qozi domla aytib o'tib ketdi. Biz ham domlamizni, ustozimizning so'zlariga qo'shilgan holatda sizlarga faqatgina ezgulikni tilaymiz. Bu yaxshi ishlarga Alloh subhanahu va taolo doim siz bilan bizni sababchi qilaversin. Oybek akamizga Alloh taolo o'zining huzuridan shifoy komil ato qilsin. Shunaqa bir yaxshi ishlarni boshlavringlar akalar. Biz inshaalloh sizlar bilan doim hamkorlik qilishlikka, xizmat qilishlikka inshaalloh doim tayyormiz. Bolajonlar, mana shu sizlar o'qigan mening duo kitobcham, undan tashqari 40 hadis duo kitoblarini o'qidinglar, to'g'rimi? Mana shu kitoblarning muallifi, mana shu kitoblarni sizlarga inom qilgan, taqdirlagan bir inson bor. Mana shu joyga Shoh Muhammad domlani chaqirsak, albatta bu insonga ham o'zimizning minnatdorchiligimizni izhor etamiz mana shu kitoblar uchun albatta. Assalomu alaykum, Shoh Muhammad. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Avvalambor kelgan mehmonlar, ota-onalar, bolajonlar va mana shu tadbirni tashabbuschilari, Hadiya TV loyihasini asoschilari hammalaringdan Alloh taolo rozi bo'lsin. Mana shunday chiroyli tadbirlarni uyushtirayotganlar uchun Alloh taolo oxiratda ajrlaringizni ziyodasi bilan bersin. Allohdan so'raymiz, mana shunday chiroyli tadbirlar davomli bo'lishligini, Alloh taolo davomli qilishligini, bundan ham katta muvaffaqiyatga erishishingizni Alloh taolodan so'raymiz. Yana bir bor rahmat aytamiz, bizning kitobimizni mana shu sizlarni ko'rsatuvlarga yoki bo'lmasa mana shu loyihalarga qo'yganlardan alohida minnatdorchilik bildiramiz. Mana shu sizlar sababli biz mana shuncha bolalar duolarni yodlagan, hadislarni yodlagan uchun biz Alloh taologa shukrlar aytamiz, sizlarga rahmat aytamiz. Allohim har bitta bolani va ularni avvalida turgan ota-onalarini Alloh mana shu duolarni yodlasin, hadislarni yodlasin deb harakat qilayotgan Allohim, ya'ni oxiratdagi hasanot pallalarini ziyodasi bilan og'irlik qilib bersin. Hammalariga katta rahmat aka, Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Birinchi navbatda sizlarga rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Ha, rahmat aka. Bolajonlar, mana ko'rib turibsizlar, juda ham ko'p ahli ilmlar, shahrimiz ahli ilmlari sizlarni bugungi kunga mana shu yutuqlaringizni ko'rgani tashrif buyurishdi. Ulardan biri, mana ahli ilmlardan biri Mirzayev Husanboy qori domlamizni ham mikrofon qarshisiga chaqirsak. Husanboy aka, assalomu alaykum. Mana shu domlalar hammasi mana bugun sizlarni shu yutuqlaringizni ko'rib xursand bo'lib tashrif buyurishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bismillahi va salatu va salam ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo bugungi mana shu ajoyib tadbirni barokatli qilgan bo'lsin va bunga o'z hissasini qo'shayotgan jamoatni nima orzu maqsadlari bo'lsa, o'sha maqsadlarga yetkizsin.
Albatta shariatimizda farzand tarbiyasi nihoyatda bir ulug' bir yaxshi bir o'rinda. Albatta farzandlarimizga bo'lgan e'tiborimiz har birimiz uchun muhim hamda har birimiz mas'ulimiz. Qolaversa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zining hadisda kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Har bir odam boshliq va qo'l ostidagilarga mas'ul dedilar. Biz ota-onalar farzandlarimizga har bir ishda mas'ul ekanmiz. Farzandlarimizga diniy e'tiqodini to'g'ri tarbiya qilishlikda va ularga ta'lim berishlikda va diniy ta'limiga ko'proq ahamiyat berishlikda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni o'sha hadislarga daqiq e'tibor berib, ularni hafiz qilishlikda ko'makchi bo'lar ekanmiz. Albatta bundan Rabbimiz bizlardan rozi bo'ladi va bu narsada o'zining hissasini qo'shayotgan jamoatdan har birimizdan Alloh taolo xolislikni talab qiladi. Har birimizga Alloh taolo mana shu ishlarimizda xolislikni Alloh taolo muvaffaq qilsin va bu ishlarda bardavomlikni Alloh taolo hammamizga tavfiq bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat. Assalomu alaykum. Rahmat, domla. Endi mana fursatdan foydalanib albatta mana shu maskanni, ya'ni Aqburadam olish maskanida mana shu joyda ushbu tadbir loyihasini o'tkazib olishimiz uchun bizga imkoniyat yaratib berganligi uchun Aqburadam olish ma'muriyatiga, rahbarlariga o'z minnatdorchiligimizni yetkazmoqchimiz va albatta mikrofon qarshisiga hozir Aqburadam olish maskanini shu ma'murlardan birini chaqiramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Jannat bolalari, sizlarga ham hambelarga rahmat. Shu loyihani uyushtirgan akalarimizga, boshliqlariga, kelgan mehmonlarga va shu gruppada proyektda qatnashgan bolalarga hammasiga rahmat. Sizlarni doim qo'llaymiz. Rahmat aytamiz hammalarga. Sog' bo'linglar. Rahmat katta sizlarga ham, Alloh rozi bo'lsin. Demak, mana bir daqiqa mana shu biz tashakkur nomamiz bor. Shu rahbarimiz Oybekani qo'lidan shu tashakkur nomani qabul qilib olasiz. Sizlarga rahmat katta. Bolajonlar, ilmni fursat bo'lganida o'rganish kerak. Chunki ilm zarur bo'lganida fursat bo'lmasligi mumkin. Mana shu bolachalarimiz jajji bo'lganligiga qaramasdan mana ilm o'rganishyapti. Inshaalloh ilmlarini Alloh taolo ziyoda qilsin. Kelajakda qori qoriyalar yetuk ilm, ya'ni din ulamolari bo'lib yetishsin. Hozirda mikrofon qarshisiga 3 ta jajji qizaloqni chaqiraman va mana shu qizlarimiz bizga chiroyli nashidalar aytib berishadi. Demak, mikrofon qarshisiga Hojiyeva Robiyaxonni chaqiramiz. Hojiyeva Robiya, Bazarbayeva Muxlisa hamda Solijonova Jasmina. Solijonova Jasmina, Bozorboyeva Muxlisa. Assalomu alaykum. Mikrofonni ushlang. Ismingiz kim? Bozorboyeva Muxlisa. Bozorboyeva Muxlisa. Xojayeva Robiya va Solijonova Jasminani kutamiz. Ungacha esa mana shu singlimiz nashida tayyorlab kelgan ekan. Chiroyli bir nashidalarni birgalashib eshitsak, ha? Bismillah, boshlang. Mustafa, Mustafa, manba'u lis-safa, sayyidul anbiya, mish'alun fil wafa, kana fi 'atfihi lil yatama difa, hanna qalbi lahu, fada shawqan ilay, laysa arju siwa, sharbatan min yaday, as-salatu 'alay والسلام عليه السماء ارتقى فأتى بالنقى وودى وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال ألتذهبون أنتم الطلاقى مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فاض شوق إلي ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه
Rahmet geldi. Şimdi bu cacı kızlarımız bilen tanışalımız. Assalamu aleyküm. İsminiz kim? Adınız kim? Ayşe. Ayşe. Siz kim? Siz kim? Yasmina. Yasmina. Sizler üçü öyle birle aytasınlar mı? Hop, hani bu mikrofon sizge. Bu mikrofon sizlerge. Balacanlar zerikip kalmadılar mı? Hop, demek bana şu nashidadan keyin chiroyli bitta o'yinimiz bor. Xo'pmi? Ungacha nashidani eshitamiz. Raqqata ayna ya shauqan wa li taybati zarafati ashqan fa ataita la habibi fahdat ya qalbu arisqan salli Ya Muhammad assalamu alayka ya Rasulullah assalamu alayka ya habibi ya Nabi Allah ya Rasulullah Rahmat katta Alloh razı olsun qori qizlar bo'linglar. Demek hozirda mana shu yerda bir o'yin qilamiz. Mana shu birinci oyunumuz oğul bolları için buladı. Ondan ki gün kızları yakalamız. Hop. Demek dinimizde sportke targıb kılıcı yüzlap hadisler mevcut. Bunların arasından biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem degen küçlü mumun, küçsüz mumun yakarayanda Allah Ta'ala nazırda mahbubrak yakşırak deyip aydılgen. Zira şundayken hazır şu hadiyede gelkeler iler ikide bana şu cahaya 10 tabalanı tarla olsa baş 10 tabolan ortasında musabaka kılalım. Assalamu aleyküm. Atis kim? Neçe girdiniz? Ben 8'e girdim. Muhammed Ali. Maşallah. 10'e girdim. İsim? Abdullah. Abdullah. Assalamu aleyküm. 10'e girdim. Yahya abi. Yahya abi. Siz? Assalamu aleyküm. 10'e girdim. Ben Femile İbrahim'im Muhammed Ali. Assalamu aleyküm. 10'e girdim. Gayba Muhammed Ali'yim. Maşallah. Hamas 10'e girdi. Assalamu aleyküm. Siz? 10'e girdim. Cemal Bey'in Sufa. Selamünaleyküm. 10'ye girdim Sevcihan Saydahra. 10'ye girdim Habibullah Abdullah. 10'ye kiremeyin ki ilden kendi konuma. 10'ye girdim Azizullah ve Abdülbari. Siz 10'ye girdiniz mi? 11'ye girdim Ergaşov Muhammed Süfman. 12'ye girdim Anwar Can Muhammed Aziz. 12'ye. Siz ki? 11'ye girdim Osmanov Hasanboy. Hop, Osmanov Hasanboy. Bana şu yerge yarımımız, 6 tanımız bu tarafka, 6 tanımız bu tarafka. Birbirimiz yakarıp acıman yakalamız. Ben saniyemem, 1 degenimde bir de çüşü çıkalımız. 2 degende yine bir de çüşü çıkalımız. 3 degende yine bir de çüşü çıkalımız. Hop mu? Kim toktap kalsa, yok ki kop geçse oyundan çıkar. Birinci orunda o genge savgamız bu. Acıman yakılış gelin. Ha. Gitti. 6'da bir yaka, 6'da bir yaka. Yoradan biri orasılar. Hani hammamız, joy joyumuza gelip olamız. Orası uporluca prinet deken şimdi yatış kere acıma ne kadar yatıyla. Sana gende bitti de bir deken de çıkıp çıkalımız hop mu? Demek icazat bir şeyle başlayalımız. İsmin bir. İki. Üç. Dör. Beş. Altı. Yetti. Sekiz. Hakemler karab duramız. Kim çüşüp çıkmayı koysa oyundan çıkaramız. 9 10 11 12 kim ketti? Olinglar 13
Yakalı yaptı hala. 14. 14. 15. Bitti gitti. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. İkincisi yem gitti. 23. 24. 25. 26. 27. 28. Ketti daha yana. 29. Üçüncüsü ketti. Damol yapız. 30. 31. Maşallah. Yana ketti. Üçlü ketti bir tane. Az kaldı. 33. 34. 35. 36. Kanak. Devam etmemiz. 37. 38. 39. 40. 41. 42. Kime koydu? 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. Ketti. 51. 4'te kaldılar. 52. 53. Maşallah. 54. 55. 56. Kim çıkardı? 57. 58. 59. 2 tane oyuncu kaldı. Kan bir de damal var ile toktu ile iki öyle türüyle. Türüyle. Kollar ha yakın rock yavu ile. Ama final. Final baskıştı kan kollar. Kollar damal tıramız. Hani? Maşallah maalesef. Gitti. Şimdi bana final. 2 tane oyuncu kaldı. 2 tane iştirakçı kaldı. Görüyoruz bunlardan kaysa biri. Kaysa biri? Kim tezroq 10 tarjimani qiladigan bo'lsa, shu yutadi. Ha? Shuna qilaylik. Ya dakansa sanaydigan bo'lsak, uje charchab qolishdi. Yo oxirgacha sanab qo'yaylik, Moybek aka. Oxirgacha sanab qo'yayim boshda. Ketdimi? Da, boshqatdan yana birdan boshlaymiz. Kim birinchi? Agar to'xtab qolsa yoki noto'g'ri qiladigan bo'lsa chiqadi. 1 2 3 boshladik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ha tezlashamiz 14 maşallah 15 16 17 18 bu bola 1 2 3 tane kaldırıp vardı. Orada yarımda tüyap. Tügatıp koysak ham bola orsa geri. Çarçadı bola. Maş bola yutuş ekili meni hamma görüyapti. Toza qildi. Bo'ldi, tugadi bola. Rahmat. Kelinglar, iki o'yinlarga ham mayli salom beramiz. Ko'rdim, mana shu turamiz. Assalomu alaykum. Boshqa ismingiz kim edi? Ibrohim Muhammad Aziz. Ibrohim Muhammad Aziz 10 yoshdasiz. Qanjon Muhammad Ali. Muhammad Ali necha yoshda? 9. 9. Eng kichik ishtirokchimiz mana shu bolangiz, lekin mashalloh eng yaxshi qildi. Demek hozir Muhammad Azizga ham, Muhammad Aliga ham sovrinlarimiz bor. Hozir Muhammad Aliga, yo'q, Muhammad Azizga. Demak, mana ikkinchi o'rinni olgan Muhammad Azizga Qur'on kitobini sovg'a qilamiz. Qo'lingizga qo'yib yuboring. Xabar berib qo'yasiz. Demak, albatta bu yigitimizga minnatdorchilik izhor etamiz. Juda ham yaxshi ishtirok etdingiz. Katta rahmat sizga. Joyingizga boring. Birinchi o'rinda olgan Muhammad Aliga mana samokat sovg'amiz bor ekan. 9 yoshda buni uzaytirsa bo'lar ekan. Haydab ko'rasiz. Qani, sovg'a muborak bo'lsin. Rahmat. Nima dedingiz? Rahmat. Arzimaydi. Sizlar sizlarga rahmat. Endi qizlar uchun bo'lgan o'yinimizni ham o'tkizsak, undan keyin savol-javobga o'tamiz. Hozir mana shu joyga 10 ta qizni olamiz.
Bolajonlar, sizlar hammanglar dars olayotgan bolalarsizlar. Sizlar hammanglar qarab turibdi. Sizlar odobli, tartibli bolalarsizlar. 10 ta oshib ketsa ham bo'laveradi jiccha. Yoshi farqi yo'q. Hech bo'lmasa 7-8 yoshni ustida bo'lsa bo'ldi. Bo'l, suratga tushamiz, keyin joyimizga turamiz deb. Bo'ldi, bo'ldi, ko'payib ketdi. Ey, bu hammaga yetmaydi. Qani endi mana shu joyda sharlarimiz bor ekan, ko'p ekan. Yetgani ishtirok etadi, yetmaganlar xafa bo'lmaydi. Ishirmay turingiz. Qo'llaringizni ushlab turinglar. Siz oldingizmi? Bittadan, bittadan. Olganlar olmaydi, bittadan olamiz. Hozir yana mana shar yetgan qizlarimiz o'yinda ishtirok etadi. O'yinimiz shartlari bilan sizlarni tanishtiraman. Bitta qo'limiz orqaga qilamiz. Shartini tushuntiraman. Hamma sharov olsin. Bitta qo'limiz bilan shart ushlaymiz. Shartni ikkita qo'li bilan ushlagan yutadi. Xo'pmi? Demak, bitta qo'limiz bilan shartni ushlaymiz va hozir shu bitta 30 sekund. 30 sekund mobaynida kim birinchi katta shar ishirish. Eng katta 10 ta eng katta ishirilgan sharlarni tanlab olamiz, bo'ldimi? Shuning uchun iloji boricha kattaroq ishirishga harakat qilamiz. Hozir, demak, taymerga qo'yib olamiz. İşirgenler puçağı itirmese fazla oyundan çıkıp gider. Bitti kolumuz arkada. Tayyar mısınlar? Bir, yetti işirişim yok. İki, üç, başladık. Demek vaqt chiqdi, to'xtaymiz, to'xtaymiz, sharlarimiz ushlaymiz, ko'taramiz. Bo'ldi, to'xting. Nima ishlayapsiz, to'xting. Bo'ldi, sharni ko'tarib turamiz. Qattiq ushlanglar, kuchayib ketmasin. Siz o'yindan chiqasiz hozir. Boya to'xtagan hamma, ko'taring sharni. Endi bularning oldidan eng katta 10 tasini tanlab olamiz ekan. Demek 1 2 3 4 5 6 7 8 Bu yerda ham ko'p ekan, to'xtab turinglar. Kichkinalarni chiqarib yuboraylik bo'lmasa, ha? Kichkinalarni chiqarib yuboraylik, sharlari bilan birga chiqinglar. Sizlar ushlab turinglar, sizlari katta ekan. Siz ham chiqing. Siz ushlab turing. Sizlarga ham rahmat, chiqinglar. Siz, sizniki ham kichkinaroq ekan, boravering. Joyingizga turib turinglar, ha? Siz ham joyingizga boring. Sizlar ham joyingizga boringlar, rahmat. Hammanglar joyingizga ketdik, joyimizga yuringlar. Ushlab turamiz hozircha. Qani? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 hali ham ko'p ekansizlar. Bu qiz ham chiqdi. Endi mana shu qolgan ishtirokchilarimiz shartni kuchaytiramiz. Endi tekis turib olinglar. Ha, tashna qilamiz. Hozir ko'ramiz. Sharni ishirib portlatamiz. Kim birinchi yorsa shu yutadi. Xo'pmi? Ikkita qo'l bilan ushlasa bo'laveradi. 1 2 3 boshladik. Ketdi. Demak, kim birinchi o'rin olar ekan, hozir ko'ramiz. Yorilishga, yorilishga-da kim birinchi portlatsa yutar. Demek kurash shiddat bilan davom etyapti. Ko'ramiz hozir kim o'yinni g'olibasi bo'ladi. Boom! Mana 1 2 3 bo'ldi. 1 2 3 Bo'ldi, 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 to'xtatamiz. To'xta
to'xting. Bo'ldi, yutishdi. To'xtanglar, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Kim oxirida qolib ketsa o'yindan chiqib ketmaydi. Bo'ldi, hamma o'yindan chiqib ketdi. Birinchi o'rin kim portlatdi? Chimdi portlatdi. Yo'q, chimdi men. Bo'ldi, hisob. Unda siz yetdingiz. Qolganlar hammasiga rahmat. Birinchi o'rin siz ikki bo'ldingiz. Ha, siz ikki, ikki, uchinchi nariyat edi. Kim edi uch? Uch. Bo'ldi, qolganlar o'tirsin. Rahmat katta hammanglarga. Boringlar bolajonlar joylaringlarga. Siz ham boravering. Yaxshi boring. Kelinglar mayli. Sovg'alarimiz bor hozir sizlarga ham. Mana sovg'alarimiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Ismingiz kim edi? Sabir va Ruxshona. Demak, mana Sabir va Ruxshona singlimiz o'yinimizda 3-chi o'rinni oldi. Mana shu kitoblarni sizga mana istalik sovg'a tariqasida ilmingiz yana ham ziyoda bo'lsin bu kitoblarni o'qib. 2-chi o'rinni olgan ishtirokchimiz Nigora. Nigora singlimizga mana Qur'oni Karim muborak bo'lsin. Katta rahmat ishtirok etganingizlarga va mana 1-chi o'rinni olgan ishtirokchimizga mana shunaqa bir sovg'amiz bor. Inshaalloh Qur'on kitoblarini ham beramiz, xudo xolisa. Undan ko'ra Qur'on bersa yaxshi edi deganlar ham bo'lib qoladi-da. Xudo xolisa hammasini beramiz. Rahmat katta ishtirokchilarga. Joy-joyiga. Hozir qisqacha savol-javob o'yinini qilamiz. Ozgina tayyorlanib turinglar, hozir savollar beramiz. Bolajonlar, endi diqqat bilan savolni eshitamiz. Tayyormisizlar? Tayyormisizlar? Eshitilmayapti. Zerikmayapsizlarmi? Mashalloh. Demak, tayyor bo'lsanglar, unda boshlaymiz. Savollarimiz oson, yengil. Demak, mana shu joydagi akalarimiz, hadiyani mutasaddi akalarimizdan so'raymiz. Birinchi bo'lib qo'lini ko'targan ishtirokchi javob beradi. Birinchi bo'lib ko'targan. Qolganlarimiz odob saqlab turamiz. Keyingi savolga javob beramiz. Bo'ptimi? Hamma teng yugurib kelishga yo'q. Joyimizda turamiz. Demak, birinchi savol. Bismillah. Birinchi savolimiz aynan hozir aytganimizdek Bismillahir Rohmanir Rohim degani nima degani bolajonlar? Birinchi kim qo'lini ko'tarib chiqardinglar? Demak, mana bu qizimiz to'xtang, marda birinchi bo'lib ko'taribdi. Ashinga aytdim, shoshilmay turasizlar, keyingi savolga tayyorgarlik qilib turasiz. Assalomu alaykum. Arzigul. Alloh nomi bilan boshlayman. Mehribon va rahmli Alloh nomi bilan boshlayman. Demak, birinchi savolga to'g'ri javob berdi va mana savolingizni qabul qilib olasiz. Ha, kitoblar sizga muborak bo'lsin. Rahmat katta. Navbatdagi savol bolajonlar. Akalar diqqat bilan yaxshi qaraymiz. Yaxshi qaraymiz yoki kelinglar buni qilamiz. Hozirgi navbatdagi savolga bu tarafdagilar javob bersin. Undan keyingi savolga bu tarafdagilardan qaraymiz. Hozir bu tarafdagilar yutdi, endi bu tarafga qaraymiz. Demak, bu savol sizlarga. Yaxshi eshitdinglar. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan nima degan? Mana jajji singlimiz javob berar ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rayhona. La ilaha illalloh degani jannatga kiraman degan, sidqi dildan jannatga kiraman degan. To'g'ri aytdimi? To'g'ri aytyaptimi? To'g'ri aytmadi. Joyingizga borib turing, o'rningizga boshqa biroq javob berar ekan. Demak, qani? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Usmon Hasanboy. Usmonim Hasanboy. Hasanboy qayerdan kelibsiz? Suratoshdan. La ilaha illalloh degan Allohdan boshqa iloh yo'q degan. Muhammad rasulullohi Allohni quli, elchisi. Demak, bu javobni qabul qilamiz. Allohdan boshqa iloh yo'q degan javobiga va mana shu kitoblarni sizga esdalik sovg'a tariqasida beramiz. Ilmiy ziyoda bo'lsin. Endi sizlar tayyormisizlar? Ovozinglar shashtinglar pasu. Baladroq tayyormisizlar? O'qiveraylikmi? Demak, 3-chi savolimiz. Oralaringizda Qur'on musobaqasi qatnashganlar bor-a? Qur'onni yodlagansizlar, demak bilasizlar. Demak, sizlarga beriladigan savol.
Kur'an-ı Kerim'deki en kısa sure kaysa? En kısa sure. Ko'tardi. Demek, assalomu alaykum. Ismingiz va qayerdan keldingiz? Assalomu alaykum, Sarvinoz. O'sh shahridan. Kavsar surasi. Mashalloh, to'g'ri javob berdi va bu singlimizga ham mana Qur'oni Karim sovg'a qilamiz. Mana Qur'oni Karimimizga ham muborak bo'lsin. Rahmat katta. Bu tarafdagilar yaxshi javob beryapti-a? Bu tarafdagilar tayyormisizlar? Xo'p, endi sizlarga beriladigan navbatdagi savol. Kattalar o'zi bu tarafda ekan, bu egalar yoshroq ekan. Xo'p, bolajonlar, endi qiyinroq savollar kelib qoldik. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni nechta farzandi bo'lgan? Ularning ismlarini aytib berishingiz kerak bo'ladi. Kim? Assalomu alaykum. Ismingiz kim? Assalomu alaykum. Men Vatim Muxlisa. O'zgandan? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning 7 ta farzandi bo'lgan. Ismlari Qosim, Abdulloh, Zaynab, Ummu Kulsum, Ruqiya, Fatima, Ibrohim. Savolimizga to'la-to'kis va to'g'ri javob berib mana shu kitobni qo'liga kiritdingiz, mashallah, muborak bo'lsin. Xo'p, rahmat. Endi oxirgi savol. Kim javob berarkin ko'ramiz-a? Bolajonlar, yaxshi eshitamiz. Yosh bolalarni orasida, ya'ni ichida birinchi bo'lib dinni qabul qilgan sahoba kim? Assalomu alaykum. Savol tushundingiz-a? Xo'p, demak, javobni eshitamiz. Ismingiz kim? Samira. Qayerdan keldingiz? Aravonda. Atchalvar. Aravonda, ha? Xo'p. Demak, yosh bolalar ichida birinchi bo'lib dinni qabul qilgan sahoba kim? Hadija. Kim? Hadija onamiz. Yosh bolalardan. Zabari. Zabari. Mayli, xijolat bo'lmang, eshitmas. Bo'lib turadi, savol to'g'ri tushmay qoldi. Yosh bolalar orasida dedik. Assalomu alaykum. Abdulaziz qayerda? Moddan. Qaydi? Ali. Ali ibn Muhammad. Ali rot. Demak, mana savolimizga to'g'ri javob berdi mana shu ishtirokchimiz va oxirgi yana bitta savol aytishimiz kerak ekan. Ha? Demak, mana shu Qur'on kitobi sizga muborak bo'lsin. Rahmat katta ishtirok. Bolalariga deyapti endi. Bu tomonni bolalarigami? Bu tomonni bolalariga Oybek ekan savol bersin. Oybekga bitta savol bering siz. Yana bitta savol berishimiz kerak ekan bularga. Ha, yaxshi. Bolajonlar eshitamiz. Qiz bolalarga. Hozirda qizlar chiqib yo'q. O'g'il bolalar o'ziga beraman. Bolajonlar, hozir mana shu tarafdagi ishtirokchilarga savol beradi Oybekka. Faqat o'g'il bolalar ishtirok etadi, qizlar yutdi. Endi o'g'il bolalar qanaqa javob berarkin ko'ramizmi? Yaxshi eshitib turinglar savolni. Eshitinglar. Mana bu chap tomondagi o'g'il bolalar uchun xos savol. Diqqatli bo'lasizlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qaysi yili tug'ilgan va qaysi oyda? Demak, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam qaysi yilda tavallud topgan va oy qaysi oyda? Tushunarli bo'ldi. Qaysi yili va qaysi oyda? Bormi? Qani, demak, mana bu
qarabdi, chaqqon ekan bu. Assalomu alaykum. Mana boya o'yinda qatnashgan ishtirokchilarimizdan biri keldi. Ismingiz kim edi? Muhammad Az. O'sh shahri. Suratosh qishlog'i. O'sh shahri. Demak, Muhammad Aziz Suratoshdan javob 571-yil tug'ilgan Ramazon oyida. 571-yil tug'ilgan. Oy qaysi faslda tavallud topgan deb qo'ysam bo'lmasmikin? Qaysi faslda tavallud topgan? Qaysi Bu yoqqa kelavering. Menda gaplashamiz o'rtada. Qaysi faslda? Boshqa javob to'ldiradigan bormi? Kelingchi. İsim kim idi? Cemaldin Sufra. 571-yil fil yilida aprel oyida tug'ilgan. Demak 571-yil aprel oyida degan javobini qabul qilamiz va mana shu ishtirokchimiz to'liq javob berib yutdi, sizga omad, sog' bo'lasiz. Demak mana shu so'nggi ishtirokchimiz savolimizga to'g'ri javob berib o'yinimiz g'olibi bo'lib mana shu kitobni sizga beramiz. Boring bo'lsin. Yaxshi bo'ling. Demak, boya nashidalar eshitdik qizlardan. Endi agar o'g'il bolalardan ham nashida aytaman deganlari bo'lsa, shu yerga 2 nafarini olamiz. 2 nafar o'g'il bolani nashida uchun shu yerga chaqiramiz. Bo'ldi, bo'ladi, rahmat. Qani, kelinglarchi, assalomu alaykum. Ismingiz kim? Fayzulloh. Fayzulloh. Fayzullohmi? Muhammad Yusuf. Fayzulloh va Muhammad Yusuf, keling. Fayzulloh bu yoqqa keling. Bo'ldi, bo'ldi deb oluvdik-da. Bo'ldi dedik-ku, 2 dona dedik. Unda tezda-tezda aytarkanmiz-a, hamma ulgisin. Mustafa, Mustafa, menba'ul safa, sayyidul anbiya, mish'alun fil wafa, kana fi 'atfihi lil yatama dhifa, hanna qalbi lahu, fadha shaqa ilay, laysa arju sifa, laysa arju سأرجو سوى شربة لليتي الصلاة علي والسلام علي ما شاء الله رحمة جديم شرال إجراء قبير يعني سجمو جايز يبروني رحمة يو يو بيت إلاج بس يارمت حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله ما شاء الله رحمة يا تسمية السلام عليكم اسم كم هذا؟ عبد الله عبد الله باش لي نشيد بسم الله الرحمن الرحيم كنت ميتا في بخور الغي والاسم غريقا كنت آبدا في قيودي دم مملوكا ركيقا مدد الشيطان من أسبابه هبلا وفيقا منكرات كنت آتيها بروبا وشروقا رحمة حاضر نشيد ايتكن بولا قايتب كليلر ده ما يري حاضر نشيد ايتكن بولا كيسن ده بويه بولا خب كيني سيزن بيا قوتب ترين ماشتارك توبلان تريلا اندي اسم كم ده؟ Yahyo abi. Yahyo abi, qani? Endi siz ayting. Osmonlarda yurganlar oltin saroy qurganlar, bola neveradiganlar, bola kitob bir. Bola qushoq katta dunyolardan bexabar. Yovli toppay xabar, bola kitob bering. Rahmat. Endi assalomu alaykum. Izohimjon. Mustafa, Mustafa, hambog'ulafa, g'usun nafa, hazidim bafa. Maşallah, rahmet. Şimdi, maşı bollarda orasından bittasını qolib qilib, şu bolaga ham sovg'amizni berib qo'ysak, ya? Demek, hani... Birinci kim aytuvdi? O'ting, joyingizga. Bir, iki, o'rin-o'rin bo'lib turib, bu yoqqa Hakamlarga murojaat qilamiz endi. Eng yaxshi nashida aytganingiz qaysi biri bo'ldi?
Birinci deyge bolam. Ha? Yana bitti ayet versin mi aşını? Yana bitti ayet versin. Mustafa, Mustafa, menba'ul istafa, seyyidul enbiya, mish'alun fil vefa, kana fi atfihi lil yetama zifa. Mana o'zingizlar ko'rganingizdek, mana shu birinchi ishtirokchimiz Abdulazizmi? Fayzulloh, uzr kechiradi. Fayzulloh ukamiz eng chiroyli nashidlarni aytib berganligi uchun g'olib bo'ldi. Keyingi safarga yaxshiroq tayinlanib kelamiz. Xo'p. Bo'ldi, yaxshi boringlar. Bolajonlar, endi sizlar kutgan paytlar kelyapti. Oxirida aytamiz, xo'p, Demak, hozir hadiya fondida ish olib borayotgan shu hadiya fondini mutasaddilariga aytmoqchiman. Hozir mana shu yosh bolalarimizni taqdirlash marosimini boshlaymiz. Va avvalo, ya'ni dast avval taqdirlashda biz eng aktiv qatnashgan bolajonlarni birinchi bo'lib taqdirlaymiz. Undan keyin eng jajji ishtirokchilarimizni taqdirlaymiz va butun qatnashganlarni taqdirlaymiz. Xo'p. Hozir bolajonlar sizlardan faqat odob saqlab tartib bilan turishinglarni so'rab qolamiz, xo'pmi? Mikrofonni Oybekka beramiz. Salom. Assalomu alaykum. Yana bir bor. Hozir mana bu yerda doimiy qatnashganlar, qoldirmasdan aktiv qatnashganlar, bolajonlar turibdi. Qolgan bolajonlardan ham bundan keyingi darslarimizda, bundan keyingi loyihalarda aktiv qatnashishlarni so'ranib qolamiz. Ya'ni bundan keyin hozirlar kitob beramiz. Fiqhdan qoldirmasdan aktiv qatnashinglar iltimos qilib qolamiz. Hozir aktiv qatnashgan bolajonlarga sertifikat beramiz. Sertifikat bilan birgalikda sovg'amizni ham beramiz. Undan tashqari hozir mana bu sertifikatni aytib o'tamizki, Akbura ma'muriyati tomonidan berilgan sertifikat. Bitta-bitta beramiz, 6 ta attraksionga tushishlik huquqiga ega bo'lgan sertifikat beramiz. Bu yerda nomi chiqmaganlarni albatta yaqinlari bo'lsa yaqinlari olib ketishi mumkin yoki bo'lmasa bizni ofislarimizdan sertifikatini va sovg'alarini olib ketishlari mumkin. Sababi bizga juda ko'plar bo'ldi. Sovg'alarimizni olib qo'yinglar yoki bo'lmasa meni qarindoshim ketyapti, qo'shnim ketyapti deganlar bo'ldi. Albatta ularga ham sovg'alarini va sertifikatlarni berib yuboramiz. Va qolgan qatnashuvchilar ham noumid bo'lmasin. Albatta ularga ham Akbura ma'muriyati tomonidan har bitta bola uchun ikkitadan karta beriladi va undan tashqari sovg'alarimiz bor. Inshaalloh birinchi mana bu tomonda turgan bolajonlarni taqdirlash marosimini boshlaymiz. Bismillah, mana birinchisi Shavkatbekov Bahouddin. Agar bolalar yaxshi e'tibor berasizlar, chiqadigan bo'lsa, darhol chiqarasizlar, sovg'asini olib ketadi. Yana bir qator qaytaramiz. Shavkatbekov Bahouddin. Kelmagan. Mobolami? Shavkatbekov Bahouddin, mashalloh. Nima u tomonga turib qoldi? Bahouddin, qayerdan bo'lasiz? O'shdami, uyingiz qayerda? Ay, yaxshi, mashalloh. Sovg'asini bering. Keyingisi tayyorlanib turinglar, tezlatmasak bo'lmaydi, sababi hozir bolajonlar kutib qolishgan, oyoqlari tolib qoldi. Jalolova va Muhsina. Hashimova Hadicha. Hashimova Hadicha. Bolajonlar va ularning ota-onalari, iltimos shu bolalar tezroq kelsa, chunki sertifikat juda ko'p. Qani, kelinchi Hadicha qiz sizmi? Ha, mana Hadicha qiz sizga. Demak, mana navbatdagi Alimjonova Soliha. Alimjonova Soliha. Keldi mana Soliha. Alimjonova Solihaga ham beringlar. Mana mashalloh. Yana ham aktiv qatnashing, xo'pmi qizim? Navbatdagi sertifikat olish uchun. Bazarbayeva Hadicha.
Darhol darhol çıkarasılar bollar. Bazarbayeva Hadice. Maşallah. Hamda Adiljanova Yasmina. Yani. Bir yakka öteyim, bir yakka öteyim. Adiljanova Yasmina. Bana. Hani sağlıklar izmi bari basın. Yasmina kız kimi? Abdurrahmanov Ayubxon. Abdurrahmanov Ayubxon. Abdurrahmanov Ayubxon. Kaniken? Kelin. Abdurrahmanov Ayubxon mu? Yo bular. Sharabiddinova Fatiha. Habibullayeva Muhsina keyingisi. Habibullayeva Muhsina. Sharabiddinova Fatiha keling, kelavering. Xujonat bo'lmang. Atingiz kim? Habibullayeva Muhsina yo'q shekilliga. Sizga. Fazilcanov Yusuf keyingisi. Muhsina. Fazilcanov Yusuf siz mi? Maşallah bering. Habibullayeva Soliha. Habibullayeva Soliha. Mana Habibullayeva Soliha ham kelyapti mana. Keyin Husanova Zaynabxon keling. 6 o'yinga chiqdi. Husanova Zaynabxon. Bormi? Mana Husanova Zaynabxonga ham bering. Usmanova Zuhra. Hamda Usmonov Hasanboy. Usmonova Zuhra va Usmonov Hasanboy. Ulug'bek o'g'li Fayzulloh ekan. Ulug'bek o'g'li. Ulug'bek o'g'li Rayona ham bor ekan. Qizli. Bittasi bor. Ulug'bek qizi Rayona sizmi? Mashalloh. Uraymoxunov Hasanboy. Hasanboy, mashalloh. Jannat loyihasi boshlangandan beri qatnashadi shu bolajonlar. Mashalloh. Qoriyalardan qorilanadi bo'ling. Umar va Hadicha. Muborak bo'lsin. Umar va Hadicha xon. Bormi? Umar va Hadicha. Tajibayev Muhammad Ali. Umar va Hadicha. Hadirachi. Muhammad Ali mi? Tajibayev Muhammad Ali mana sizga sovg'a. U akangizga borsa sovg'iz beradi. Joyingizga turaverasiz. Rahmat. Usmanova Madina. Usmanova Madina. Mashalloh. To'lqunov Muhammad Umar. Mana Usmanova Madina sizmi? Muhammad Umar keling. Mana mana men. Kuku. Kuku. Muhammad Umar. Turg'unbayev Muhammad Yusuf. Turg'unbayev Muhammad Yusuf. Choping. Hamda Turg'unbayeva Subhidam. Oling. Maşallah. Turg'unbayeva Subhidam. Turdubayev Xolid. Turdubayev Xolid. Toychibayev Abdurrahmon. Abdurrahman. Saidahmatov Yusuf. Toychibayev Abdurrahmon yo'q ekan, bu yoqqa qo'yib turibmiz. Saidahmatov Yusuf. Abdurrahmonmi? Toychibayev Abdurrahmon. Saidahmatov Yusuf bor ekanmi? Saidahmatov Yusuf. Suhbatullayev Muhammad Rashid. Muhammad Rashid. Sotvoldiyev Abdumo'min keyingi tayinlanib turasizlar. Sotvoldiyev Abdumo'min. Mashallah. Muhammad Rashid mi? Muhammad Rashid deyapman. Suhbatullayev Muhammad Rashid. Saidjonov Said Islom. Saidjonov Said Ahror Said Islom ikki aka uka ekan mana kelinglar. Saidjonov Said Said Ahror Said Islom Said Ahror va 3 ta aka uka ekan. 2 ta. Siz kim? Atis kim atis? Said Ahror ben. Said Ahror
Rahmanov Salohiddin. Said Rahmanov Salohiddin. Bor ekanmi Said Rahmanov Salohiddin. Said Aftandilova Sumaya. Said Aftandilova Sumaya kızımız. Keling Sumaya. Salohiddin değil mi? Ha bo'ldi mana. Hamda akasi Said Aftandilov Muhammad Amin. Sizniki. Sog'ingiz. Muhammad Amin. Hujrada Muhammad Amin mi? Ha? Muhammad Amin, Said Ahmad. Ukasi ekan, akasimiz. Suhbatullayeva Hadija. Suhbatullayeva Hadija xon keling. Hamda Suhbatullayeva Mavluda. Suhbatullayeva Mavluda, kelinglar. Mashallah, opa singil shekilli mana. Ikkovga bering. Rustam va Bibi Maryam. Rashid va Oyisha. Rustam va Bibi Maryam. Bibi Maryam kim? Sizmi? Mashallah. Oyisha. Rashid va Oyisha mana sizi. Polatov Abu Bakir. Polatov Abu Bakir. Hamda Polatov va Malika. Mashallah. Polatov va Malika. Yugurib yugurib. Malikami? Qani mana. Qani bu sertifikat bilan u o'yinlarga chiqasiz. Xo'pmi? 6 ta o'yinga chiqsiz bo'ladi. Odiljonov Muhammad Umar. Hamda Odiljonov Muhammad Amin. Muhammad Amin mana. Odiljonov Muhammad Yusuf degani ham bor ekan. Odiljonov Muhammad Yusuf ham bor ekan-a? Oldimi? Opti. Mana ikkita yozib. İki yazılı koptu gel, hayır başkanım. Narmatov, Muhammed Sadık. Narmatov, Muhammed Sadık. Narmatov ve Salih'e. Maşallah, kendin, kendin. Nişanı ve Sumaya. Hamda Nişanı ve Hilal'e. Nişanı ve Sumaya. Ve Hilal'e, Nişanı ve Hilal'e. Gelinler. Baraka mı? Sumaya. Hilola. Siz kim? Bittinglar, men kelinglar. Sumaya nariyoqda, Hilola mana. Muhammadaliyeva Rayxona. Muhammad va Oyisha. Muhammadaliyeva Rayxona. Rayxona kim? Rayxona mi Oyisha mi? Mana Oyisha xola. Muhammad va Oyisha. Muhammadov Muhammad Rizo. Muhammad Rizo, maşallah. Mominov Abdulloh. Mominov Abdulloh. Muhtarov Abdulloh. Mominov Abdulloh, Muhtarov Abdulloh. Kimisi bu? Kim Mominov? Abdulloh kim? Mominov. Ikkovi ham Abdulloh. Mullabayev Zubayr. Mullabayeva Solixa. Xo'p, demak, asha Mullabayev Zubayra, ikkovi billa, xo'p, xo'p, xo'p. Ha, muborakmas. Bering o'sha. Mayli, tinch bo'ling, xola. Mutalibjanova Oyisha. Mutalibjanova Oyisha. Kamalova Madina. Mutalibjanova Oyisha bor ekanmi? Ani Madina qiz, oling mana, sog' bo'ling. Mutalibjanova Oyisha yo'q ekan. İlyosov Muhammad Aziz. İlyosov Muhammad Aziz. Keling. Inamiddinova Mushtari. Darhol, darhol. Ibragimova Zahro keyingisi. Mushtari. Ibragimova Zahro, keling. Mashalloh. Keling. Isamuddinova Muslima. Isamiddinova Muhsina. Muhsina va Muslima opa singillar. Va Isamiddinov Umar degani ham bor ekan. Muslima. Mana Muslima. Umar kela olmadimi? Mayli, bering sovg'asini. Umarnikini ham sovg'asini. Umarni ham sovg'asini. To'xting. Jalolova Osiyo. Jalolova Munisa. Jalolova Osiyo. Jalolova Osiyomi? Munisa mana. Osiyo zanaqasini keldi. Dadashov. Muhammad Yusuf.
Dadaşov Muhammad Yusuf. Jamoldinov Abdul Qodir. Dadaşov Muhammad Yusuf, sizmi? Abdul Qodir. Jamoldinov Abdul Qodir. Jamoldinov Suhrobbek degani ham bor ekan. Jamoldinov Suhrobbek, sizmi? Abdul Qodir akasi emas. Jo'rayev Abdul Quddus. Jo'rayev Abdul Quddus, mashallah. Hamda Jo'rayev Abu Bakr. Kimsiz? Abu Bakr mana sizniki, tevadagisi. Jo'rayev Jo'rayeva. Goyibova Robiya. Goyibova Robiya. Jo'rayeva Mutahharo. Goyipov Muhammad Amin degani ham bor ekan-a? Goyipov Muhammad Amin. Botirov Imron. Sizmi? Muhammad Amin. Botirov Imron va Botirova Mushtari. Botirov Ikrom ham Bahodirov Abu Bakr. Siz kimsiz? Mushtari mana sizniki. Bahodirov Abu Bakr. Imronmi? Kim? Abu Bakr, bering. İmran kelmadi, İmronnikini bu yoqqa berib yuboryapmiz. Batir Aliyev Muhammad Diyor. Ha, bu bolam? Batirov İmronmi? Bering. İmron, men. Batir Aliyev Muhammad Diyor, sizmi? Batir Aliyev Muxlisa. Batir Aliyev Muxlisa. Artikova Farzona. Artikova Farzona bor ekan. Artikova Farzona. Abdul Hamidov. Yo'q ekan Artikova. Muhammad Umar Abdul Hamidov. Bazarbayeva Xadicha. Abdul Hamidov Muhammad Umar. Bazarbayeva Xadicha. Bolajonlar yaxshi eshitib turamiz, oz qoldi. Artikov Zaidbek. Adiljanova Yasmina. Artikov Zaidbek. Adiljanova Yasmina. Maşallah, keling. Artikov Zaidbek. Yo'q ekan. Boron. Abdullayeva Azizaxon. Abdullayeva Azizaxon. O'nchog'ini oling. Jenskiy, Jenskiy. Bu opasi. Divchachi, divchachi. Abdurrahmanov Firdaus. Abdurrahmanov Muhammad Umar. Firdausmi? Muhammad Umar ham bor ekan. Mashallah, mana Firdausga. Abdurrahmanov Muhammad Umar bormi? Hamda Abdurrahmanov Tohira. Kimsiz? Tohirami? Mana sizniki. Muhammad Umar Abdurrahmanovmi? Mana Muhammad Umar Abdurrahmanov. Abdurrahmanov Said Alim degani ham bor ekan. Keling. Asqarov Abu Bakr. Hasanov Muhammad Rizo. Muhammad Rizo. Samiddinov Muhammad Rizo. Anvarjanov Muhammad Aziz. Anvarjanov Muhammad Aziz o'nchog'ini bering. Abidjanov Zubayr. Abidjanov Zubayr. Zubayr mi? Asamiddinov va Oyisha. Asamiddinov va Oyisha. Ashani sherigida shu. Bor ekanmi? Asamiddinov Oyisha yo'q shekilliga. Shu billa kelasa. Muhammad Rizo bilan Oyisha billami? Qani ular? Anvarjonova Royona. Azizullayev Abdulboriy. Bolajonlar oz qoldi, oz. Abdulboriymi? Mana Boriy. Familiya qanaqa? Anvarjonova Rayona. Hamda Azizullayeva Nigora. Adiljanova Yasmina. Adiljanova Yasmina. Artikov Zaidbek. Yasminami? Ha, Yasmina berib qo'ying aka. Artikov Zaidbek. Artikova Farzona. Artikov, Artikova Farzona. Jamoldinov Abdul Qodir.
Kemalimi Abdulqodir Karimjonov Abdulloh. Karimjonov Abdulloh kim? Akbar Ali va Odina. Akbar Ali va Odina. Siz nimaga eshitmay qoldingiz? Hozir o'qimaganimizni ketdi. Hamda Mutalibjon va Oysha. Bo'ldimi? Yo'q, yangilar. Mana Mutalibjon va Oysha. Suhbatullayev Muhammad Rashid. Said Ahmatov Yusuf. Bo'l, qolganlarini inshaalloh biz ofislarimizda turadi. Sertifikat. Sovg'alar bilan birgalikda olib ketishi mumkin bemalol. Bizga qo'ng'iroq qilsa, biz yetkazib berishimiz ham mumkin. Inshaalloh endi har bir bolajonga hozir bizning xodimlarimiz tarqatadi. Tartibni saqlab turamiz. Bolajonlar hozir qolganlarga ham shu Axbura dam olish maskanida o'ynash uchun ikkitadan sertifikat beriladi, ya'ni ikkitadan karta beriladi. Uni chiqayotganimizda olamiz. Mana shu joydan chiqib ketib olamiz. Sertifikati borlarga emas, qolganlarga. Sertifikati borlarni birinchi chiqarib yuboramiz. Hozir kitoblarini berib bo'lib. Hozir inshaalloh mana bu sovg'alar berib bo'lgandan keyin har bir bolajonga keyingi loyihamiz uchun kitoblar beramiz. 10 yillardan qimmatlamay turasizlar. Xo'sh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bismillahirrohmanirrohim. هل كثير عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تحوى ما حري بهذا عن يقبر قدرك عند الله هل كثير عند الله بينك أنت وبين الله هل لك صدقات تحوى ما حري بهذا عن يقبر قدرك عند الله ما شاء الله رحمة يا قز خلاص سورة سنعيد رأسة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد Sadaqallahu aliyyil azim. Rahmat katta sizga. Bo'ldi, joyingizga qo'yasiz, rahmat. Bu qizimizga mana bitta sovg'amiz. Bo'lmasa kitob olib kelay men. To'xtab turing, turib turing. Mening duo kitobcham degan shu kitobni sizga esdalik sovg'a tariqasida beramiz. Xo'p, uyda opangiz bilan o'qiysizlar, a? Qabul qiling. Mashalloh. Bo'ldi, joyingizga turamiz. Har bir bolajon chiqib ketayotganda mana bu eshik tagidan har bir bolajonga shu kitobdan beramiz bittadan. Va sertifikat olmagan bolajonlarga 2 donadan karta beriladi. Mana bu Akbura bog'ida o'ynashlik uchun. Bu kitob tanishtirib o'tadigan bo'lsak, bolajonlar diqqat qilinglar, sizlarga gapiryapti. Yosh musulmonlar, yosh musulmonlar deb fiqh kitobi elektronik format ham bor. Mana screenshotni ko'ryapsizlar. Telefonga screenshot qilib, telefonda audio formatda ham eshitishingiz mumkin. Juda qulay yosh bolalar uchun. Fiqh kitobi yosh musulmon Hanafi mazhabiga oid masalalar. Mana shuni inshaalloh dars qilib topshirasizlar. Haftada bittadan, eng oxirida savollar bor. Shu savollarni beramiz. Shu savollarga bolajonlar videoga tortib o'zini bizga tashlaydi. Xuddi oldingi tartib singari tartibdagidek ketaveradi. Ya'ni oldin hadisni va duolarni tashladinglar-ku, xuddi shu tartibda ketaveradi. Va inshaalloh mana shu kitob tugagandan keyin ham inshaalloh sizlarga katta-katta sovg'alar, tadbirlarni uyushtirib sizlarni xursand qilamiz bolajonlar. Demak, yaxshi eshitdinglar, demak, hozir keyingi darslik kitoblarimizni Oybek aytgandek, mana shu joydan chiqib ketayotganimizda, hozir hech kim hech qayerga chiqmaydi, shu yerda turamiz. Beriladi. Endi esa mana Hadiya fondida, ya'ni Hadiya jamoasida nafaqat yosh navqiron aka-ukalarimiz faoliyat yurgizishadi. Ya'ni ulardan tashqari Hadiya fondida
yoshi ulug' keksa otaxonlarimiz ham bor. Demak, aynan mana shu hadiya fondida xizmat qilib kelayotgan yoshi ulug' keksa otaxonlarimizni mikrofon qarshisiga chaqirsak va ularning chiroyli bir duolari bilan bugungi mana shu tadbirimizni yakunlasak. Mana bu otaxonlar juda ko'p YouTube tarmoqlarida ko'rasizlar bizni hadiya fondini eng keksa qatnashuvchilaridan. Kerak bo'lsa mana ba'zi bir yoshlarga o'rnak bo'ladigan darajada xizmatlarini qoyillatishadi. Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum hoj aka. Bismillah. Assalomu alaykum. Uzr, sizlarni juda ovora qildik. Assalomu alaykum. Mikrofonni bir ikki og'iz tilaklar bildirib, fikringlarni aytib, keyin inshaalloh duo bera olasizlar. Amin, amin. Ore pakal parvardigor. Amin. Mana shu dunyoni ham birjon sog' bo'lsin. Martabasi ulug' bo'lsin. Undan ham ilmlari ziyoda bo'lsin. Hamesha yuzimizni yorug' qilsin. Bir rahmatga arhamon. Alloh akbar. Amin. Shu otaxonlarimiz sizlarga ham minnatdorchiligimizni izhor etmoqchimiz fursatdan foydalanib. Mana bularni yoshida ko'p otaxonlar choyxonadan chiqmaydi, lekin bu otaxonlar mana el yurt xizmatida shu mana shu hadiya fondida shu kimga yordamimiz tegarkin deb shu hadiyada xizmat ko'rsatib kattakon rahmat sizlarga. To'lqin aka, biz shu yoshlardan juda ham xursandmiz. Hadiya fondini bu boshlovchi Oybekdan, buni uyushtirgan yigitlardan hammasidan xursand. Qarangki, shunchalik chiroyli bayramlar bo'lyapti, shuncha bolalarni xursand qilinyapti. Bu bolalarni kelajagi xudo xohlasa porloq, ulardan olim, ulamo, muattar qori, qori qoriyalar chiqsin. Ilohim yurtimiz tinch bo'lsin, doim sog'-salomat bo'laylik. Bular xizmatlardan charchamasin, bu bolalardan bundan ham yaxshi yigit qizlar chiqishi nasib etgan bo'lsin. Demak, bolajonlar kelinglar, duo qilamiz. Hammamiz birgalikda duo qilamiz. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ayyoda taologa yetkazganinga, ko'rsatganinga, bergan bu ne'matlaringizga o'zingizga bedarishkonlar bo'lsin. Hammalarimiz sog-salomat, yana shunaqa tadbirlarda qatnashishga, yana bolalarimiz bundan ham ko'proq bo'lib, yana ham bu islomga berilgan yigitlar qizlardan bo'lishi nasib etgan bo'lsin. Hammalarimiz sog-salomat, yana shukrlarga shunaqa sog-salomat bo'lishi nasib etgan bo'lsin. Rahmat katta sizlarga. Ey do'stlar, mana o'zingiz ko'rganingizdek ushbu chiroyli bayram, chiroyli anjuman o'z nihoyasiga yetdi. Jannat bolalari loyihasida ishtirok etgan barcha ishtirokchilarimiz o'z sovg'alarini olishdi va bundan keyingi safarda bo'ladigan darsliklari uchun kitoblarini ham ularga berdik. E'tiboringiz uchun albatta minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Demak, o'zlar aynan YouTube kanalida hamda boshqa ijtimoiy tarmoqlarda bizni kuzatayotgan barcha obunachilarimizga aytmoqchimizki, aynan mana shu videoyimizni ostiga like bosib, kommentariy qoldirishni unutmang. Negaki, mana shu video ko'proq insonga yetib boradigan bo'lsa, albatta yosh bolachalarimiz buni ko'rganidan keyin rag'batlanib, mana shunday ilm olib, mana shunday ilm kechalarida ishtirok etish niyatida ilm olishni boshlashadi deb umid qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. O'zingizni ehtiyot qiling. والنقرأ والنرتقي وفي الجنة نلتقي ننتظر الحفل العظيم وعدو مولانا الكريم والقرآن ربي وقلبي يصحبني دوما في دربي في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي والقرآن ربي وقلبي يصحبني دوما في دربي في كل وقت أتلوه ومرادي أن يرضى ربي.